Mutant amino. Uzoq muddatli natijalar uchun tejamkor tanlov hisoblanadi. Oyiga 200 ming, 300 ming sarflayapsizmi amino olish uchun? Bir oylik porsiyasi uchun. Men sizga atiga 45 700 so'mga xuddi o'shanaqa effekt beradigan, kerak bo'lsa undan ham yaxshi effekt beradigan amino bor desamchi. Oyiga atiga 45 700 so'm evaziga siz mushaklarning tez o'sishiga, mushaklarning tez rivojlanishiga, chidamlilik oshishi, energiya va quvvatga ega bo'lasiz. Atiga 45 700 so'm evaziga. Qo'limda turgan bu Mutant brendining yuqori spektrlangan aminokislotalar to'plami. Ichida 600 ta tabletka bo'ladi. Kuniga ikkitadan iste'mol qilasiz. Qarabsizki, bu 300 kunlik, 10 oyga yetadi. Atiga 45 700 dan to'g'ri kelyapti oyiga. Ulgurib qolinglar. Cheklangan miqdorda.